Farg'onada shunday kosmetologiya bor deyishsa, o'z ko'zlarim bilan ko'rmagunimcha ishonmagan bo'lardim. Biz, Shahnoza Elita pardalar saloni, bugun Doktor Nargiza estetik klinikasi uchun o'z pardalarimizni tikib keldik. Mana yonimda hozir Nargiz opam, oliy toifali vrach kosmetolog o'tiribdilar o'zlari. Ilohim, xayrli bo'lsin, judayam chiroyli ochibsiz, joylaringiz premium bo'libdi. Bu shunaqa chiroyli, shinam kosmetologiya klinikangizda qanaqa xizmatlar ko'rsatiladi? O'zingiz batafsil gapirsangiz, yana ham yaxshiroq bo'ladi. Rahmat, Shahnozaxon. Shu 20 yildan beri o'z tajribamga ega bo'lib, noldan boshlab to premium darajagacha o'qimoqchi bo'lgan o'quvchilarni, xudo xohlasa, o'sha yerda o'qitamiz. O'zlaring ko'rgandek, o'quv xonaga parda tikkan joylaringda o'quvchilar uchun hamma sharoitlarni qilib qo'ydik. Bu ishda 20 yildan beri tajribaga egaman. Shu 20 yil davomida to'plagan bilimlarimni endi Farg'onamizga yangilik qilib, shu o'quv markazi ochishga harakat qiluvdim. Mana shuncha yildan beri niyatimga yetdim. Xayrli bo'lsin. Rahmat. Batdagi barcha kosmetologiya darslari malakali o'qituvchilar va vrachlar orqali, xudo xohlasa, darslar jarayoni olib boriladi. Xudo xohlasa, noldan boshlab to premium darajagacha biz o'qitishga muhit yaratib qo'ydik. Judayam chiroyli. Va qanday xizmatlar ko'rsatishingiz haqida ham ozgina gapirib o'tsangiz, bizni kuzatuvchilar judayam qiziqishadida. Man sizni necha yildan beri taniyman, o'shaning uchun mana o'zingiz gapirganingiz boshqada baribir. To'g'ri, Shahnozaxon, bu premium klinikamizda manikyur, pedikyur, massaj, kiprik ekish, растушёвка, laminatsiyalar va kosmetologiyani barcha xildagi turlari mavjud. Judayam zo'r, Nargiz opa. Mani obunachilarimni asosiy qismini ayollar tashkil qiladi, shuning uchun sizlarga Nargiz opamni tavsiya qilaman. Bemalol bu yangi ochilgan klinikaga kelib, o'zlaring o'z ko'zlaring bilan ko'rib, mana shu xizmatlardan o'zlaring ham foydalanib ko'rishlaringni tavsiya qilaman. Shahnozaxon, man ham sizni hammaga tavsiya qilaman, chunki siz o'zingizni ishingizni Rahmat. ustasisiz. Rahmat, opa. Вкус ingizga judayam chiroyli, til ojiz. Man xohlagan narsani siz qilib berdingiz, haqiqatdan ham premium klassdagi pardalarni tikib berdingiz, скромно. Rahmat.